Ayoli eriga nisbatan ko'p pul topishiga qanday munosabat bildirasiz? Xavfli ayollar shunaqa bo'ladi. Boshqadan yordam so'rashni bilmagan ayollar, boshqadan yordam so'rashni xohlamagan ayollar va boshqaga muhtojligi yo'q deb hisoblagan ayollar shunaqa bo'ladi. Bunaqa ayollar bolaligidan o'g'il bolalarcha kiyintiriladi, o'g'il bolalarcha munosabat ko'rsatiladi yoki o'g'il bola kutilinadi. Va ular hamisha o'zim qilaman degan egoistlikning eng pik nuqtasiga chiqishadi. Aslida turmush o'rtog'idan ko'p topayotgan ayol unga yordam berish, jamg'armani bitta qilib, bitta butun oilani olib ketish o'rniga, yo'q, men hammasini o'zim eplay olaman deb, hattoki erkak sani menga hech qanaqa yordaming kerak emas deb keyinchalik hayotdan chiqarib yuborishi mumkin. Bunaqa insonlar har doim boshqalarga haqiqatdan ham ehtiyoji borligini, yordam unga kerakligini, u aslida ayol ekanligini tushunish va shu ustida ishlasa, bu jarayon oilada o'z mustahkamligini topadi. Aks holda unaqa ayollar har doim alohida va yolg'iz yashashadi.